14-martgacha keskin sovuq kutilyapti. Bog'larda juda ham xavfli holat bo'lib turibdi. Polvon, buni tutatishda nimaga e'tibor berish kerak? Shamol yo'nalishida hisobga olish kerak. Barakalla, shamol yo'nalishini hisobga olsak, mana shunday daraxtlarni o'sha kurtaklarga foydali bo'lib tutaydi. Harorat 0 darajadan pasayishni boshlaganda kechasi tutatishni boshlaymiz. E'tibor beramiz, olov yoqmaymiz, tutatamiz. Hashaklarga suv sepib tutatamiz, shunda ertalabgacha tutaydi. Harorat yana 0 darajaga qaytguncha tutatishda davom etamiz. Tutun bog'ni egallab oladi va yerdan chiqayotgan issiqlikni bog'da orasida ushlab qoladi. Videoni qo'y boqadigan tanishlaringizga ham срочно jo'natib qo'ying, chunki 15-martgacha qo'yni junini olish mutlaqo mumkin emas. Hali gullamagan daraxtlarni sovuqdan asrashni keyingi yo'li antistresslar bilan va bor bilan ishlov berish kerak daraxtlarga. Shunda daraxtlarni o'sha kurtaklari maxsus qoplama bilan qoplanib oladi va bu narsa sovuqdan himoya qiladi. Keyingisiga o'tamiz. Mevali daraxtlarni sovuqdan asrashni keyingi yo'lini o'rgataman. Faqat undan oldin videoga layk bosib, tanishlarga ulashib, istoriyangizga qo'yishda yordam bering. Chunki odamlar bu sovuqni hali sezgani ham yo'q. Bu sovuqni zarari haqida, ehtimol zarari haqida bilishmaydi ham. Avvalo hammasi Allohdan, biz sababini qilishimiz kerak. Layk bosib, tanishlarga ulashib saqlab qo'ying. Biz sovuqdan himoya qilish uchun boshqa bir yo'lini ko'rib chiqamiz. Bu sovuqdan oldin mevali daraxtlaringizni albatta sug'oring, suv oching, chunki nam tuproq o'zida issiqlikni saqlab qoladi. Quruq tuproq bo'lsa juda ham tez soviydi. 15-mart sanasigacha kartoshka bo'ladimi, urug' bo'ladimi, ko'chat bo'ladimi, har qanday ekinni ekishni to'xtatib turing. Yosh daraxtlarni qop bilan o'rash kerak.